Qo'lga tushdi ilon baliq. Qani, nima deydi endi bu? Nima deydi ekan ilon baliq? Nima deyapti bu? Kelaverasizlar, Otabekni baliqxonasini aynan tushirdik. Полный video bo'ldi. Bu 10 minut video bo'ldi bu. 10 minut so'zladik. Endi Полный 10 bir minutda, 10 minutni o'tirmay ko'rishlar arziydigan video bo'ldi. Ova, 10 minut biza video aytdik, полный hammamiz gap qurish mumkin emas. Murodjon, nima deymiz? Balık aldım aldı yine. Yarım kilo balık. Ha, Bir de yeme xudo xohlasa. Yana chiqib berdik. yana. Atakangiz zakon etib ko'rib berdi. Zakazlar men uchun. Endi bu yerda yana bir narsani aytib o'tib ketik. Ha. Murodjonni ishi ham moq yurish turibdi, yurishaverki, bunda bo'rining İşi Ana bor. Kommentariya yozib qo'ysin. Şimdi ko'rasizlar, videoni до конца ko'ringlar. Zo'r video bo'ldi, xudo xohlasa. Gap qurishi mumkin emas. Otabek baliqxonada. Majburlab so'zlatmadik. Majburlamadik biz ataka. Hammasi normalmi? Blogerlar kelib turib majburlamadik. Ya arzon berasan deb zastavить etmadikmi? O'z farqingiz bilan so'radinglarmi? Ina, kelaverasiz Yana Otabek. bir skidka boraman, 5 kilo olsa bir qolasiz mendan. Mashalloh, ina. Sen unda balıkçılar sındırasan gelmesin. Shuni qo'yamiz endi. Qolgan kelsa qolgan yesinmi? Qaysi kanallarda? Bize kanal yok. Bag'yap kanali. Mende bag'yap kanalı yok. Kelaverasizlar. Gap yo'q. Kelaveringlar, xudo xohlasa. Ina, inshaalloh gap qo'shish mumkin emas. Ina, bu yoqda televishki kelaverasizlar, jigarlar. Videoni oxiridan ko'ramiz. Zo'r. Kino bo'ldi bu video. Ina, bizani tanlovimiz har doimgidek. Voy, baliqlar ina. Mo'maybosh baliq. Mo'mayboshmi bu? Oq baliqimiz ova. Zakaz baliqimiz. Zakaz. Cho'kka ova. Sazan ham bor. Dastlab xizmatlar ham bor har doimgidek. Nimadan bor, ova? Bizda bor. Xalq bilsin Ulug'bekdan. Assalomu alaykum. Zo'r. Nima gap deymiz? yo'q. Otabekning baliqlarini nima deymiz? Otabekni baliq biram ichim yoqdi-ku deydi. Ha, mashalloh. Hammadan aniq aniq faktni so'zlatamiz bolalardan. Jamoatchilik nazorati. Otabekning baliq haqida. To'rtko'l tuman blogerlar kengashi tavsiya qiladi deymiz. Assalomu alaykum. Aha. Ajoyib, gap yo'q, скидка narxlarda, arzon narxlarda, ta'mini ham, boshqasini ham gap yo'q. Nima deymiz, xizmat ko'rsatishi ham hammasi joyida. Mazalimi yedinglarmi? Ta'mi zo'r, ta'mini gap yo'q. Молодец. Ishlarni o'ngidan bersin deymiz. Yaxshi tilaklar, yaxshi niyatlar. Kelaversinlarmi? Kelaversinlar. Tavsiya beramiz hammaga. Bo'stondan ham gapdi bolalar. Nima deymiz, Otabekxon? Gap yo'q. Ajoyib. Ajoyibmi? Ajoyib. Yedinglarmi? Yedik, yedik. Zo'rmi? Sazonning izasi shu yerda. Kelaversinlarmi? Kelaversin. Mashalloh, mashalloh. Ve. Qani, qani, nima deyapti bu? Meni yeb. Mashalloh. Otamni uylantiraman deyapti. Ina, bu savoy ham olg'in, savoyni ko'rsat qo'lingda. Ina, savoy ham solib olgan. Ya nonni salabdi bilan ishini buni. Nondan soling. E, bizani yana mindamiz, qani, bizani boshliq qani? Sori sazonning eng sorilari shu deydi. Oho. Voy, voy. Bak, qara, qara. Ajoyib gap. Shunga To'rtko'l tumanimizni mazali baliqlarni. Voy. Otush qovuradi o'zi. Tazik qilib tushadi ekan. Yine televishki, MBD televishki, To'rtko'l tuman televishkisi. Baliqlarni turchilayotgan. Mashalloh, mashalloh. Gap urishi mumkin emas yana. Har doimgidek otushdan zo'r baliqlar. Kelaverasizlar, nomerlarni qoldiramiz xudo xohlasa ekranda. Qani, yana baliq nima deydi ekanmi? Qani. Ya hammamiz ham so'zladi. Просто Baxtiyor брат aytadigan gap bor edi uni. Baxtiyorjon bir narsa desin. Yana Ulug'bek hozir jonivorlarga shavqatsizlar, munosabatda bo'ldi. Ey, undatmang. Majburlamang. Mana buni javobgarlik bor ekan. Bayqang, bayqang, qani, qani. Qamoq qilgan. Qani, nima deydi ekan bu? Ana, Nima deydi? ana. Bo'rini deyishi kerak. Tarjimon kerak bunga. Muratjon ushlab ko'r. Muratjon. Mashalloh, acha. Zo'r. Gap bo'lishi mumkin emas yana. Xudo xohlasa. Qani, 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 yaqin o'tamiz yana, qani, qani, qani. Voh, voy, ina baliqlar ina. Ina, ina. Voh! Bayqashtiring. Bayqang, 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 baliqni bayqang. Muratjon. Ha? Muratjon tilaba tilakingi. Muratjon shunga tilabaring kerak tilakingni ana sana. Gap yo'q, конкретный. Bomba skidka yetdi. Nega hala insondan tutoldik biz? Ilon baliq nalan tutolmadinglar? Ilon baliq. İlon bak tutar, ilon bak bulanı gider. Yemen deb shuncha. Salmadinglar bilan balıqni alayadin. Ilon baliq. Ilon baliq tutmayınca uçurulmaz. Kattamadi? Maşallah. Hamma og'irdi, shuni og'irsa ekan, nasozniki ekan hammasi. Vu. Tutulmadimi? Vu. Sakrab yotibdi bular. Vu, vu, maşallah ajoyib. Ina bu yana katta bu. Asta, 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 asta. Vu, bular. Chaqqan-ku bular shu tirik. Bu ilon baliq baribir tutildi. Qo'lga tushgan ilon baliq. Bu kichkinasi bu, kattasi bor. Kattasi bor. Qo'lga tushgan ilon baliq. Qani nima deydi endi bu? Nima deydi ekan ilon baliq? Nima deyapti bu? Endi. Yomon qayshisini besh ketaman man buni. Qani, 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 qani. Usalligi bor buni. Endi. Hey, ol, ol. Balıqni ol. Maşallah ajoyib. Gap bo'lishi mumkin emas. Ilon baliq atilisanmi? Qaranglar, suvda уже ketdi уже. Qani, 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 qani. Ina baliqlar. Bunda ichida baliq juda ham ko'p. Baliqlarning turi bor axir. Otabekda. Otabek chatur baliq bor bu yerda. Nima so'ylashib turibsan endi Ulug'bek bilan? O'qiy. Nima deydi bular endi? Majburlamadikmi deb. Baliqni majburlab so'ylatma lekin. O'z xohishimizda so'ylasin. Ey Otabek chatur baliq bor bu yerda. Voy, endi hamma shu baliqqa ish qilib Boybosh bor, piyoz bor, ilon baliq bor, mintay bor. Hammasidan bormi? Man bu yerda buni ichida da. Buni ichidan chiqdimcha. Yana. Yana bu keldi, muxlislar ham keldi. Nima deymiz Otabekni baliqni? Shuncha ham odam fikr bildirib turibdi. Zor balıkları. Yeviribmisan axir? Avan avan günde yiyimiz. Haqiqatini ayting bu yerda. Hakikatte hakikatte. Mashalloh. Yana realniy fakt. Voh, voh, voh. Ya uşağın yağı şu haram değil. Yayla yürütüp oynuyor. Yana shunday baliq tutishmoq bo'lyapti bu yerda. Har turli baliqlar gap bo'lishi mumkin emas. Yana somsa bor Otabekda, KFC ham bor, dostavka полный xizmatlari bor. Har doim kelaverasizlar inshaalloh. Tilishkini teyinda yana Otabek baliqxonasi. Gap bo'lishi mumkin emas. Men shu taxyadagi bolani, ey somsachi bola, beri aka. Yana shuni ham so'llatik. Alaykum salom. Yaxshimisan? Nerdansan? Surxondaryodan og'a. Otabekni baliq haqida nima deysan? Dahshat zo'r. Zo'rmi? Kelaversinlarmi? Surxondaryodan ham yemakka kelsinlarmi? Hammasi. Inshaalloh. Sen kasbing nima? Yo'q, kasbing nima? Somsachiman. Somsachimisan? Surxondaryo somsalar, ha? Surxondaryo somsalar bo'linadi. Mashalloh. Addison bu, ha? Acısı, suji 32 millik. Ha, necha so'mliklar? Ya'ni katta yarim kilolik nechi-ku? Ulusi 32 millik. 32 minglikmi u bir danasi? Bir sena bir odam doyami uni kattasi? Mashalloh. Gap bo'lishi mumkin emas, kelaverasizlar yana. Salom ayting. Inshada baliqlar.